Assalomu alaykum qizlar, yaxshimisizlar? Chartamasdan yurib salomi. Sizlar bilan har doimgiday Madina Ashirova va YouTube kanalida. Bugun izolondan gulla yasash uchun qanaqa fen sotib olish kerak, qanaqa fen ishlatish kerak degan mavzuda ozgina gaplashib o'tishni xohladim qizlar. Videoyim qisqagina bo'ladi. Manimcha foydali bo'ladi deb o'ylayman. O'sha fen sotib olishni xohlayotgan qizlarimiz menga SMS'lar yozishdi har xil qanaqa fen nima deb soch quritayotgan fen ham bo'ladimi deb savol berganlar ham bo'ldi qizlar. Yo'q, soch quritayotgan fen bo'lmaydi. Avval ham aytganman, manimcha soch quritayotgan fenni gradusi boshimizga mo'ljallangan, ya'ni sochimizni kuydirib yubormasligiga. Buni gradusi juda ham baland, bu bilan boshni quritib bo'lmaydi. Xuddi shunday izolonni ham u bilan bir qizdirib bo'lmaydi qizlar uchun ham. Straightening fen ishlatamiz. Mana mani fenim firmasi Makita, juda ham yaxshi fen. Buni mana bunaqa qilib tikka holda ham ishlatish mumkin. Menga bitta qiz yozgan ekanlar, endi manimcha gul yasasa kerak kishi ham, fenizni tikka holga ishlatmang kuyib qoladi deb. To'g'ri qizlar, bu gapga qo'shilaman. Fenlar arzon narsa emas, to'g'risi eng arzoni manimcha 250-300 ming so'mdan boshlanadi. Lekin shunga qaramay judayam bular mo'rt bo'lar ekan qizlar, tezlikka kuyib qolar ekan. Man o'zimni bitta fenimni kuydirdim, hozir man sizlarga ko'rsataman qaysi fen edi u. To'g'risi fenimni o'zi yo'q, sababi o'zini kuydirib qo'yganimdan keyin bir ustaga ham berildi u fen, keyin motor kuydi degan gapni eshitganimdan keyin qaytarib olib keltirmadim ham to'g'risi fenni, o'sha ustaga qolganicha qolib ketdi. Ishonsanglar, shu fenni man 2 kun ikki kun emas, bir 3 soatga yaqin ishlatdim qizlar. 3 soat ham bo'lmadi mana shu firma edi, kuydi shu bilan qizlar. Sababi nimaga desanglar, man bu fenni man o'zimcha o'ylaymanda, mana qaranglar, endi izolondan gul yasashga menga fenni yotqizib qo'yib ishlatish umuman noqulayda. Tikka holga hamni qo'yib qo'yib ishlatilinadi izolondan gul yasayotgan paytda. Bu fenni ham mana shunaqa qilib qo'ydim qizlar, buni kuydirdim. Endi buni nima sababini o'zimcha o'ylab topdim. Mana qaranglar, ozmasligi bundan ko'rsataman. Mana ko'rib turganlaringiz, mana bu fenni o'sha motorini qizib ketmasligini ta'minlayotgan havo qirg'izib turayotgan teshikchalari ekan qizlar. Mana ko'rganlaringizdek, mana bu aralagan bo'sh shunaqa teshikchalar. Mana bu fenda bunaqa narsa faqat bu tak qismiga bordi qizlar, mana ambag'iga bordida, boshqa joyiga yo'q edi. Man shuni o'ylayman, man bunaqa qilib uni yopib qo'yganim uchun manimcha undan havo aylanmasdan man uni kuydirib qo'ydim. Man endi boshida bilmasdim, 3 soat ham ishlatmadim, juda ham afsuslandim. Lekin bu juda unaqa qimmat fen emas edi, o'sha uchun bu darajaga kuyunmadim ham bo'ladi, lekin bilmadim. Qisqasi bu fenga o'tganman hozir. Ko'rganlaringizdek mana teshikchalar bor, buni bemalol qo'yib qo'yib ishlatyapman, lekin baribir qo'rqaman. Bir ishlatishga soatlab ishlatmayman, ozgina ishlatib yana o'chirib qo'yaman deb yasab olgan gullarimni kilaylab turaman. Yana bir muni sovitib olib, yana qaytadan fen bilan ishlashni boshlayman. Shunday qilib bunga dam berib ishlatyapman qizlar. Fen tanlayotganlaringizda shunisiga e'tibor beringlar demoqchiman. Ya'ni havo almashayotgan, havo kirib turayotgan teshiklari faqat mana shunday tak qismidan bo'lmasin. Chunki man o'zim mana aytibmanki, bitta fenni kuydirdim shunaqa qilib. Takidan bo'lgandan keyin siz bu fenni bunaqa qilib tikka holga qo'yib o'zingizga qulay qilib ishlata olmaysiz, tez kuyib qolar ekan. O'shaning uchun yonidan bo'lsa bemalol o'sha qiynalmasdan ishlatasizlar. Ya'ni fen sotib olishga shunisiga ahamiyat beringlar qizlar. Aytmoqchi bo'lgan gapim shu edi. Izolonni faqat fen bilan forma bersa bo'ladimi degan savolga yo'q, plitachalar ham bo'ladi, gazda ham forma bersanglar bo'ladi qizlar. Xohlagan narsalaringiz bilan umuman bir issiqlik o'tishi kerak izolonga. Izolon issiqlik ta'sirida yumshaydi, keyin qaysi holga burasanglar o'sha holga tushadi qizlar. Fen judayam qulay izolon bilan ishlashga. Gaz plitalari, gaz o'zi, olov bir narsalardan ham manga qolsa fen judayam ishingizni oson bitqizadi, kerakli o'sha issiqlikni birdan berib turgani uchun. Izolon ham tez aytganingiz qilib ishingiz tez bitadi.
Videoyim şu kızlar agar yoqqan bo'lsa fikrlaringizni qoldiringlar. Fen sotib olishga, fen bilan ishlashga ehtiyot bo'linglar, fenlaringizni kuydirib qo'ymanglar. Xayr, ko'rishguncha.